السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤال سؤالم بارده. خب نجاسة تكن كيمجة كانت مختار نجاسة تكن بورش كريك وشا كيم دا كين اوز ادم bilmasdan najosat ekanini qancha vaqtdir yuvilganga qadar masalan bir hafta buni o'sha kiyimda namoz o'qisayu o'sha namozi nima bo'ladi demoqchi edim. Xo'p, najosat tekkan kiyimda qaysi miqdorda najosat teksa u afu bo'ladi, qanchasida namoz bo'lmaydi degan savolni beryaptilar. Buni o'sha biz kayfiyati solat namozimizning dalillari degan kitobimizda batafsil keltirganmiz, o'zbekchasi turibdi. O'sha joyda najosatning turlari aytilgan. Najosat ikki tur bo'ladi. Xafif najosat bor, g'aliz najosat bor. G'aliz najosat ham ikkiga bo'linadi. Xafif najosatdan, najosati xafifadan kiyimga najosat tegsa, masalan deylik, go'shtni yeyiladigan hayvonlarni najosati. Ular biroz yengil qaraladi. Go'shtni yeyiladigan hayvonlarni najosatidan kiyimga qaysi miqdordagisi afu. Bu albatta boshqa kiyim bo'lmagan paytida aytilyapti. Kiyimingizni masalan to'rdan bir qismiga tegdi. Afu. Go'shtni yeyiladigan hayvonlarni najosati yengil najosat deyiladi. Endi asosiy ikkinchi turdagi najosat bor. Masalan kuşlar, go'shtni yeyiladigan kuşlar bor. Kattarni najosati, chumchuqni najosati, ular hiç narsa qilmaydi. Albatta tabiatga yoqmaydi, lekin u kiyimni najosat qilmaydi. U bilan namoz joiz bo'laveradi. Mabodo tegib qolsa. Endi g'alizdan najosat ikki turli bo'ladi. Quyuq, suyuq bo'ladi. Quyuq najosat bir ya'ni bir dirham miqdorida deydi, 4 misqoldan sal ko'proq, 4 5 misqolga borib bormaydi. 5 gramga. 5 gramga bormagan miqdordan najosat tekkan bo'lsa, o'sha bilan o'qib qo'yilgan namoz namoz. 5 gramdan 5 gramdan ko'payib ketsa, u namozni qaytadan o'qiladi. O'sha tekkan kiyimni yub tashaladi, qaytadan o'qiladi. Bu bilmay ko'rmay qolganingizdagi masala bu. Ko'rsangiz yub tashaysiz. Endi suyuq najosat suyuq najosat, g'aliza najosat. Agar u kaftingizni mundo yoygan paytingizda kaftingiz miqdorida bo'lsa afu. Mana shu kaft miqdorida tekkan bo'lsa afu. Undan ko'p bo'lsa qaytadan o'qiladi. Endi o'sha qaytadan o'qish masalasi qanaqa desa, misol uchun deylik, bir quduqdan suv olib, kiyimlaringizni yuvib, o'sha kiyim bilan namoz o'qib yuribsiz. Qarasangiz quduqning ichidan o'lgan it chiqdi. Nima bo'ladi desa, bizning mazhab ulamolari ikki xil fikrni aytishgan. Bizning mazhab ulamolari ikki xil fikrni aytishgan. Bittasi Abu Yusufning fikrlari, royilari, ijtihodlari o'sha itni topgan kundan buyog'idagi namozlarni o'qiysiz, qazosini o'qimaysiz. Bilmaysizki qanchaligini deydi u kishi. Haraj qilmaymiz deydilar. Lekin Abu Hanifa aytadilarki yo'q deydilar. Abu Hanifa aytadilarki chiqqan itga qaraladi. Agar u intafaha au tafassaha deydi. Ya'ni titilib shishib ketgan bo'lsa kamida 10 kunlik u. Titilmagan bo'lsa u 3 kunlik maksimum. Titilib ketgan bo'lsa 10 kunlik namozini qaytadan o'qib qo'yadi, titilmagan bo'lsa 3 kunlik namozini qaytadan o'qiydi deydi. Tushunarliga, bunga endi ajoyib bir gap ham bor. Abu Hanifa rahimahullohga o'sha 4 gramdan ko'proq, 5 gramga borib bormagan najosat tekkan kiyimda namoz joiz degan fatvolarini mashhur bo'lgan, tarqagan. Lekin o'zlari kiyimlarida ozgina najosat tekkan ekan, olib yuvyaptilar bir joyda. Shogirdlari ko'rib aytishgan. Siz axir falon miqdorini joiz, namozga joiz deyatuvdingiz, siz undan kamrog'ini yuvyapsizki degan. Deganda u kishi aytganlarki, u fatvo, bu taqvo deganlar. Biz odamlarga fatvoni aytamiz,
amal qilishlikda imkon qadar taqvoga amal qilamiz. Hozir aytganimiz bo'yicha ateistlar eshitib olsa nima deydi? Voy ko'ryapsizlarmi, najosat bilan namoz o'qisa bo'laveradi deydi. O bittasi chiqib kirgan edi, hani hipper hipper ket degan. Ketdagi yeni o'rniga o'ni ham qo'yib ishlataverasizlar. Hipper. Ushnaqalar o'zi tan oladi o'zini shunaqaligini. O'shalar aytayotdi, nima masjidga kirib ketaverasizlarmi chang deb. O'sha suhbatimizdan bor. O'tta ular ya'ni shariatni nimaligini bilmaydi. Qo'pol qilib aytganda betini yuvishni bilmaydigan odamlar. Biz ularni tanloviga ya'ni aralashmaymiz-da, kim xohlagan narsasiga e'tiqod qilaveradi. Lekin islomni ustidan kulayotgan islamofoblarga bu joydan bir narsa chiqmaydi. Islom fatvoni buyuradi. Taqvoni insonlarni o'zining holiga qo'yadi. Tushunarlimi? Ha, ustoz, tushunarlimi?